Komplektimiz российский brilliant, judayam chiroyli, go'zal narsa. Qalin, qattiq, mustahkam. Haqiqiy mulk tilla. Eski советский ishlardan, qizlar. Mana bu probalari ham ko'rinayotgan bo'lsa. Judayam go'zal, haqiqiy российский brilliant. Qo'lda rosa нежный turadi mana. Chiroyli narsa. Buni bunaqasiga ham, и наоборот, aylantirib taqib olsanglar ham bo'laveradi. Ishni yaxshi ko'radiganlar uchun shunaqa qadimgi eski bodom komplektimiz bor. 750 proba, Baku. Judayam qalin, mustahkam, go'zal narsa. Mana ko'ryapsizlarmi? И yarashimi ham juda chiroyli, qizlar. Juda yarashimi chiroyli, tekis, ilmaydigan qalin narsa. Mustahkam. Brilliantimiz ham 750 probada Baku brilliant. Judayam chiroyli, ko'rkam, qalin, mustahkam. Probalari ichki tomonida. Ular qo'lda qanaqa go'zal turadi. Bu endi taqimi kattaroq, yo'g'onroq qo'llar uchun aylanib ketyapti. Modelimizdan so'rayotgan qizlar ikkita keldi. Bittasi заказ, mana shu bittasi oshiqcha xohlovchilarga. Judayam chiroyli 750 probadagi Baku brilliant. Mana. Изумруд toshli markizamiz. Bu katta размер, qizlar. Mana o'ta katta размер, 23 mi, 22 mi? Bu uzugimiz eski российский brilliant, qizlar. Markizani qalin brilliantligi eski ishlardan, 583 probada xohlovchilarga qalin. Bu brilliant ziramizni yakka o'zidan bor. Xohlovchilarga buni komplektlaridan ham 4-5 xil modeli bor. Bu yakka zira. Baku, замок lari qalin, mustahkam. Chiroyli brilliant komplektimizdan kelgan, qizlar. Ko'zlari ham tovlanib, go'zal bo'lib turibdi. Modelimiz ham judayam chiroyli model, qizlar. 750 probadagi Baku brilliant. Uzuklarimizni hamma modelidan bor, qizlar. Hammasi qalin, mustahkam, probalari go'zal holatda. Buniki probasi ichki tomonida. Hammasi eski ishlar. Ko'rkam eshma uzuklarimizdan bor. Ularni под brilliant deymiz. Uzugimiz ham 750 probadagi Baku brilliant, judayam chiroyli, go'zal model. Uning ichi kattaroqligi yonboshlab turibdi. Larimiz ham 750 prom. Ushlashga tilla olaman deganlar uchun, qizlar, arzon narxda 583 probada shu kardinal bo'ynimiz bor. Bu narx faqat bir kun, bugunga amal qiladi, qizlar. Mana. Pul ushlash uchun yaxshi variant, zo'r variant desam ham bo'laveradi. Quruq naqd tilla mana. Литой, og'ir, mustahkam, 583 proba. Shunaqayam asal, go'zal Yerevan brilliant komplektim kelgan. Mana qaranglar. Qanaqa chiroyli. Go'zal. Mana. O'ziga ham shunaqa chiroyli, go'zal. Mana. Yerevan brilliantimiz. Bular kamdan kam keladigan modellar, mana bosma печать da. Mana judayam chiroyli, go'zal narsa, qizlar. Ulgigan ulgib qoldi. Go'zalligimizga bir dona xolos. Mana. Ham нежный, chiroyli sarpobob komplektimiz bor. 585 probada brilliant ko'z. Mana juda chiroyli, qizlar. 583 probada shu черепашка bo'ynimiz ham bor. Xohlovchilarga bu ham дутый bo'lmaydi, литой. Bittali braslet bilak so'raganlar bittaligidan kelgan, qizlar. 583 probada qovoq model bunimiz. Mana taqimi. Menikidan kattaroq qo'llarga tushar ekan. Katta размер da 750 проба da бакинский восьмерка uzugimiz bor. Judayam chiroyli, qalin, mustahkam, eski ishlardan. Qizlar, eski qadimgi sultanka so'raganlar, ikkita bor eski qadimgi sultanka brasletimdan. Xudo xohlasa, shanba kuni magazinda bo'lamiz. Ertaga dam olamiz. Shanba kuni kelib olib ketsanglar bo'ladi. Eskisini kutayotganlar. Bu uzugimiz ham 750 проба da бакинский brilliant, eski ishlardan bular. Mana, bosma печать li, judayam chiroyli, go'zal narsa. Toshlari ham yonib turibdi. Siramiz ham bor, qizlar, ko'rkam, go'zal, arzon narxlarda, maza qilib olib olinglar. Yerevan brasletlarimizdan bor, qizlar. O'rtacha taqim, yo'g'onroq taqim, qo'limga qadolmadim. 583, bular литой, do'ppi emas. So'rayotgan qizlar, hozirda qo'limda 34lik, qani, mo 40lik katta taqim Tamanno, mo 35 grammlik kichkina o'rtacha taqim Tamanno, 50 grammlik o'rtacha taqim Tamanno, 60 grammlik katta taqim, Tamanno deganim, qaranglar, olma. Bular 583, eski ishlar, 60 gramm. И keyin mo сетка eski SSRimiz bor. Bu nechi gramm ekan? Hozir tortamiz. Bu 38 u 79 gramm ekan. Mana, сетка eski bilak uzugimiz. Shu bilaklar bor, bilak so'rayotgan opalar.